Nexia 2 sotiladi. Narxi 60 million aytilyapti. Yili 2011-yil. Motori 1.6lik, gidravlikasi bor, ABS tormoz. Xo'p. Bunaqalari metan o'rnatilgan ekan. Krilo'da va eshigida, orqa eshigida petnosi bor. Mana balonlar, bars balon qo'yilgan. İkide petno var, qolgan joylari butun. Katta kreska yok, udar yok ekan. Mashinaga. Metan 100 talik ekan, temir metan. Taglarini ham ko'rsatdim. Taglari ham yaxshi turibdi, mana zanglamagan. Zapaskasi ham joyida, yangi balon. Salonni ko'ramiz. Salon prostoy, chiqol o'ziniki, rezini bor. Mashina necha? Polni radnoy. Xo'p, audio tizimi ham o'ziniki, oddiy pult qo'yilgan. Probegi necha? 168 000 kilometr. Bir qo'l mi? Bir qo'l mi? Mashina. Bu savdo ham bo'ldimi? Necha ming bo'ldi ular? 54 ga berilmagan. 54 ga berilmagan 60 million aytilyapti. 99lik. 167. 30-34 ha. Mana Nexia bir bor ekan, 37 million so'mga. 99-yil yili. Sonus motor, konditsioneri bor. Sotiladi nasiba. Metan nechtalik ekan? 100 talik metani bor. Xo'p, mana shag'i sotgina mana qilingan ekan, shuncha qilinmagan shuni olib chiqilgan. Xo'p, aylantirib ko'rsatamiz. Balonlari Champiro balon qo'yilgan. Balon deyarli yangi. Mana salonni ko'ramiz. Salon prostoy. Chiqol, koja chiqol taqilgan, faqat eski ekan. Rezinlari bor. Polni radnoy mashina. Chansas o'zgartirilmagan, magnitofoni ham o'ziniki. Faqat pastga yangi magnitofon qo'yilgan ekan. Xo'p, 469 000 km probegi yozilgan. 37 million hali savdo bo'lgan yo'q. Buni faqat narx sotasiz-a? Qayerdiki? Oltin soyda mashinasi. Qolgan joyi suyagi butun asosin. Mana suyagi. Yo'ldan ham ko'rinyapti, yaxshi. Butun turibdi. Telefon nomerini ayting ekan. 93lik. 761. 4160. 4160. Mana Nexia 1 sotiladi, yili 2002-yil. Metan gazi bor, o'rnatilgan. 45 million aytilyapti. Motori sonus tramblor, gidravlikasi bor. Hamma joyi radnoy. Katta kreskasi ham yo'q ekan. Petnosi bor, lekin udar yo'q. Yo'q. Metani nechtalik edi? 80 talik. Bir aylanib ko'ramiz. Balon. Towering balon qo'yilgan. Balon yangi. Mana metan, temir metan. Zapaskasi ham joyida, taglari o'zining. Shu yerga. Mana shu yerda
Ama benim şahıda bana şimdi yakası ki pitno var benim şahıda. Salonu süper. Çikol takılgen. Rezenleri var. Nexia 2 audio sistemi koyulgan. 464.000 kilometr probegi yozilgan. O'zinikimi probegi? Yaxshi. Buni variantisi bo'ladimi yoki naqdmi? Faqat naqd. Nech pul? 45 dan endi savdo ham bo'ldimi demoqchi? Savdo bo'ldi. Nechiga bermadingiz? 38 bo'ldi, 38.5 bo'ldi. 38.5 million so'mga ham bermadingiz, 45 aytyapsiz. 40 dan tepasiga berasiz. Bugunga nomerni ayting. 99'lik 013 63 63 74. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 99 yil, 45 million aytilyapti. Birinchi motorlarni ko'ramiz. Motor, sonus motor, trambler, kondisioner gidravlikasi bor. Xo'p. Metan o'rnatilgan. Hop, bir aylantirib ko'ramiz. Bunda ham petno bor ekan, lekin katta kraska yo'q. Oqar qolganda kraska qilgan, boshqa joyi yo'q. Umuman turtilish ham bo'lmagan, ha? Turtilmaganmi? Yo'q. Faqat manshaq oqargani uchun kraska qilingan ekan. Kim mana baloni? Bu yerda ham yangi bor. 4 ta yangi balon, mana saka diskalik. Bir aylantirib ko'ramiz endi. Metani. Nadna çöktü. Bu savda böldü mü? Bolgan. Neçi vermediniz? 42'ye vermedik. 42 milyonga verilmagan. Bir adayı görəmiz. Kazan makine. Salon süper. Ardası var mı? Bir adayı. Material qilingan ekan, chiqol taqilgan ekan. Rezini bor. Lasetti bar. Lasetti bar qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. Xo'p, yana nimalari bor ekan? 212 ming kilometr yurgan probegi yozilgan. Pulti bor ekan, oddiy pulti bor ekan mashinani. 42 million savdo bo'ldi. Faqat naqd sotiladi bu ham. Qayerda ekan mashina? Qizaroq. Qizaroq mashinasi. Nomerni ayting. 99'lik 013 63 63 74. Nexia 2 bor ekan. Yili 2010 yil, 52 million aytilyapti. Faqat naqdga sotiladi. Motori 1.6 motor. Kondisioner yo'q, gidravlikasi bor ekan. Propan o'rnatilgan. Xo'p. Mana bu yoqlari yaxshi turibdi. Mashinada katta kraska yo'q. Orqa tarafda bitta petnosi bor ekan. Balon, Altair balon qo'yilgan, yangi balon. Zapaskan joyiga propan gaz balloni o'rnatilgan. Taglari, orqalari, yonboshlari mana. Ko'rishingiz mumkin. Zapaskasi ham joyida turibdi. Mana shu yoqagami? Petnosi u tarafidan. U taraf kiriladi-da. Ye, bo'l, bo'l. Tushundim. U tarafda orqa eshigining pastida petnosi bor. Sanadashdim. Xo'p. Salon super. Chiqol o'ziniki, rezini bor ekan mashinani. Mashinani saloni radnoy. 115 yurgan ekan. 115 ming kilometr yurgan probegi.
Mana audio sistemi almashtirilgan. Tutdi bor ekan, oddiyroq. Savdo nechchi bo'ldi aka? Savdo endina keldi. Uyda bo'lmadimi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Yo'q, aka. Qarachi, noshunga javob ustani olib kelib ko'ra olasizlar. Ustol 2009 Hop, mashinada udar yo'q, katta kraska yo'q, lekin petnolari bor. Balonni ko'ramiz, gentro balon qo'yilgan. Holati yaxshi turibdi balonni. Mana orqadan olamiz. Mashin, hop, mana metan, mana orqalari, taglari mana ochib qo'yilgan. Ko'raverasizlar, zapaskasi ham bor. Salonni ko'rsak, salon super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Xo'sh. Oldi salon nimasi bor ekan? Oddiy pult qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. Hozir joyi radnoy. Shuna Nexa 2 bo'lib turibdi. Aka bu probegi necha? 213 000. Halol probegi. Halol probegi. Qayerdiki? Toshkentniki. Toshkent. Ya, dokument qayerda bo'ladi? Denodan bitadi dokumenti. Ha. Bo'ldi. Bu telefon raqamini ayting. 99lik 571 87 89. Faqat naqd sotiladi. Shunday. Hali savdo bo'lgan yo'q. Mana 2004-yilgi Nexa 1 sotiladi. Bir qo'l haydalgan 52 million aytilyapti. Hop, kraskasi toza. Soni stramblor, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan mashinaga. Mana bu yoqlari ham zo'r turibdi. Bir qo'l haydalgan ekan, kraskasiga javob deyilyapti. Petno ham, kraska ham yo'q emish. Xo'p, balonlari yaxshi turibdi. Altair balon qo'yilgan. Mashina o'z ko'rinishidan ham bilinib turibdi. Normal haydalgan. Saloni. Orqasi, bagaji. Zapaska balon ko'rinib turibdi, mana metani. Salon super, matrab qilingan, chiqol taqilgan, rezinlari bor, polig ham qilingan ekan. Meshka tutlar bor. Salonni ko'ramiz. Mejigar pult o'rnatilgan, Lacetti bar qo'yilgan ekan. Mali burichak, audio sistema. Antiradar, buni bilmay, olib qolishi mumkin. Mejigari bor. Video registratori ham bor ekan. Mana. Mashina yaxshi turibdi mana. Rullari ham ro'shacha. Probeg o'zinikimi? 98 ming? Ha, almashgani. 1-2 kirib yurganmi? Kirib yurgani. Ha, shunday. Buni savdo bo'ldimi? Hozir. Uyda ham bo'lgan yo'qmi? Faqat naqd variantsiz. Naqdan nech qayerdiki? Denov shahar.
Denov shaharda o'zimiz bo'ldi. Dokumentga problem bo'lmaydi. Telefon nomerini ayting. 99lik 717 50 77. Nexia 2 bor ekan. Kraskasi toza mashina. Yili 2015-yil, 68 ming o'tiryapti. Motor Sonus gibrid motor ekan, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Eksport variant mashina. Propan o'rnatilgan, mana bu yoqlari. Kraskasi toza mashina. Aylanib ko'ramiz. Balonlar ham yangi turibdi. Longway balon qo'yilgan. Moshin chindan ham toza turibdi. Kraska petnolari yo'q. Xo'p, saloni super. Chiqol taqilmagan, rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilgan ekan barga. Audio sistema o'ziniki. Mana. Lekin 13 ming kilometr probeg yozilgan. Savdo ham bo'ldim. Albagan yo'q-a. Faqat naqdmi variant qilsa bo'ladi. Bo'ldi. Naqd qayerdaki? Shurshaniki. Telefon nomerini ayting. 97. 97lik 810 58 58. Nexia 2 bor ekan, rangi oq. Narxi 56 million aytilyapti. Yili 2008-yil. Kraskasi yo'q. Kraska toza. Xo'p. Sonus Trambler motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Super bes konditsioner. Ha, super bes konditsioner. Balonlari ham yangi ekan, Gentro balon qo'yilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Bilan kelib ko'ra olasizlar. Bizga yo'q. Mana bu tana. Zapaska joyida. Mana ag'dari. Hop. Naqasini ko'rsak ham. Ya mashin o'zi butun zo'r turibdi. Saloni super. Yili eskiligini aytmasa yaxshi mashin. Chiqol taqilgan, yangi chiqol. 162 ming kilometr yurgan probegi. Toza minilgan mashina. Bir ayb ko'rmayapti endi bunda. Egasi ham o'ziga uverim bo'lib turibdi. Bemalol kelib usta bilan ko'rib olasizlar, ming nima aytilgan bilan. Lekin kraska bilmayapti. 2008. Qayerdaki? Denovdiki. Telefon nomerini ayting. 91lik. 239. 0529. Nexia 2 sotiladi, narxi 60 million so'm. Mashin toza mashina. Yili 2010-yil, Sonus Trambler motor. Hop, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Faqatgina mana kapotni uchida petnosi bor ekan. Olgan joylari umuman kraska tegmagan deyilyapti.
Champiro balon qo'yilgan, yangi balon. Saloni super. Mana chiqol chiroyli taqilgan ekan. Mana bu ham bir xil qilingan. Rezina bor. Poli qilingan ekan. Mashina tayyorlangan chiroyli qilib. Salon radnoy hamma joyi. Barizi 72 bin kilometre yürüyen probek. Maşinle ponle şunki kılınken yani. Fakat nakit kesatılardı, variant yok. Telefon numarı da 97'lik 842 42 77. Fakat nakit kesatılardı. Renix 2 bor ekan, kraskasi toza. Narxi 57 million aytilyapti. Yili 2010-yil. Motor 1.6 motor. Prostoy ekan. Kondisioner gidravlikasi yo'q. Xo'p, propan o'rnatilgan. Balonni ko'ramiz. Balon yangi turibdi. Alston degan balon qo'yilgan ekan. Orqadan ko'rinishi. Salon prostoy va aytganimdek polik qilingan ekan, rezina bor, chiqol taqilmagan. Lekin yaxshi ochib yopirishlari eshikda. Oddiy pult qo'yilgan. 137 000 km probek. Audio sistemi ham o'ziniki. Kraskasi yo'q. O'zan stovrin ketma xolos. Bu ham naqta variant yo'q. Variant yo'q. Faqat naqtga yollashiladi. Nomerda. 97lik 842 42 37. Boshqatdan qaring. 842 42 77.